Ana hozir Namangan o'zi Navbahor paxtakor o'yini mana shu yerdan boshlanadi. Yo'l bo'yidagi ko'p mador somsalardan shuna tandir mana qo'yib qo'yishgan, bu yog'ini endi ko'rasizlar, xullas. Futbol boshlandi. O'zbekiston Superligasining 7-chi turdagi markaziy o'yini, qaysi tur dedim? Aldadim, qanaqa 7-chi tur? 7 aprel. Qara. Somsani yopishadi xos. Tandir, samovar, stol stul, ko'k choy termosda. Qara Muhammadjon. Qana somsa, ko'k somsa. Yur, jarayonni ko'rsataman. Hammasi bir joyda. Mana. Ko'rdingmi? Shu yerda o'zida mana xamir yoyib, mana. Assalomu alaykum. Charchamasan, jild ochyaptilar. Hozir men sizlarga ko'rsataman xamir qanaqa qilinishini. Endi qo'shib turing, postni menga bo'shating. Ko'rdingmi? Ey, jovan shunaqasini ishlatasizlarmi sizlar? Ha-da. Ey, qulayroq yo'qmidi? Yoyishga o'ngaydi. Qulay bo'lsa yoyishga. Mam sırgançığı, koli sırgan ketmiydi mi? Karay. Ya biz endi qatlamasak. Yo'q, ishga. Budoqni davo qilsa qulay. Koli chiqibdi bobriga. Yo'q, qo'lim chiqib qolmagan. Jovaga, jovaga. Hamma o'zini ish quroldi, yaxshi deydi-ku. Men hozir 3-4 ta qilsam tamom, o'rganib ketaman. Shu mudi kattaligi? Bo'ladi. Bo'ladi. Mana shunaqa xullas bitta ochishga imkon berdilar menga. Rahmat sizga katta. Charchamang. Suvingiz yaxshi bo'lsin. Rahmat. Mana shunaqa. Lekin halol yuramiz. Osh bo'lsin. Yigitlarni olib qo'ying. Salomatmisizlar? Endi chiqolmaymiz endi. Alaykum assalom, salomatmisizlar? Bo'ldi, bo'ldi. Sizlar? Yo'q, yo'q, rahmat. Ana shunaqa. Assalomu alaykum. Futbol uchun Namanganga tashrif buyurdik, turning markaziy o'yiniga. Turning shunchalik markaziy o'yiniki, avvalgi safargi tashrifimizda viloyat hokimi ham bu o'yinni o'zi kuzatishi va birga kuzatishimiz haqida ma'lumot berdi. Namanganga keyingi tashrifimizda siz bilan Navbahorning biror katta markaziy o'yinini birgalikda tomosha qilamiz, bilmadimi? Bo'ladi. Kamera bilan nasib bo'lsa. Birga futbol degan. Ha, Paxtakor bilan, Navbahor Paxtakor. Navbahor bizda endi eng katta voqea shu Paxtakor bilan kelish. Azaliy raqib. Ha. Umuman atmosfera, bo'layotgan ishlar, muxlislarning qanday kirib kelishi. Biz biroz ulgurmadik jamoalar kirib kelishiga, lekin umumiy anturajni sizga baribir taqdim etishga harakat qilyapmiz. Mana shu to'siqlardan o'tayotgan muxlislar xuddi haligi to'g'on bo'ladi-yu, suvni ozgina-ozgina qo'yib yuborib, keyin bitta buzilgandan keyin ochib yuboradi. Hali stadion to'lganda hammasini tomosha qilasizlar. Menimcha O'zbekiston Gana o'yinidan ko'ra dahshatliroq o'yin bo'lsa kerak. Har tomonlama, muxlislar tomonlama ham, futbol tomonlama ham. Ketdik ichkariga. Naqa bizda hozircha. Zo'rar ostanami? Ha.
o'yin bo'yicha o'zingiz nima deysiz? O'yin biznikida ikkinchi taymda kuchaysa kerak deb o'ylayapman. Hozir resurs nima bilan o'ynayapti-da? Zapas bilan. Ha. Navbahorga nima yetmayapti? Navbahorga o'zaro tushunish yetmayapti. Qaysi chiziq zaiflashdi? Keyin keskinlashtirish. Yana bir masala standartlardan foydalanish yetmayapti. Shuncha uglovoy burchak to'plari zoya ketdi. Klassda farq bormi? Sezilyaptimi? Albatta, bu Paxtakor chempion komanda, qolaversa eng qimmat komanda. Tomani ham bor. Bular necha yildan beri birga o'ynaydi. Davom etib kelyapti. Navbahor endi bu yil shakllangan yangi komanda desak to'g'ri bo'ladi. Arzimagan xatolar bilan tepish kerak. Chapa qayda bu o'ngda tepa olmadi. Endi bizda futbol bilasiz, xalq kayfiyati juda ham tarlab qo'shdi lekin. Ha, endi klass baribir yuqori. G'ulomov bora tarkibda. Abbosmi? Ha. Yo'q, tushmadimi? Ha, zaxira. Shu yigit ham zo'r ekan. Yo'ldoshov 6-chi nomli Paxtakordagi. Ibrohim Xalil, ha. Oy eng yaxshisi bo'ldi-yu o'tgan oyda. Juda. Texnikni futbol desak. Boyagi varli vaziyatni ko'rdingizmi? Nima bo'ldi? Yo'q, u yerda to'g'ri qaror bo'ldi. Qo'l unaqa chiqmagan. Endi ataylab o'ynadi. Ha, ataylab o'ylamagan. Qo'li tanasiga yopishib turgan. Bu qizishmaslik kerak. Adolatli qaror. Var bo'lgani umuman yaxshi bo'ldi. Ancha muxlislarni oldida ham ana futbolchilarimiz o'zaro nimasida ham o'zini tutishida ham umuman keskin o'zgarish bo'ldi. Rahmat federatsiyaga mana shu ishdan tashabbus. Ha, klass baribir. Endi Sardor qayerlarda o'ynagan, misol uchun. Cherin qanaqa, Anzur qanaqa. Hammasi o'zimiz tarbiyalagan Aziz Turg'unboyev ham klassi boshqacha. Ha, yur. Yur. Qarang, ochib berishgan bu o'rtani. Ko'rinmay qoldi. Ha, Salaviyov. O'tgan turda travmasi bor edi-da, pay chuzilgan. Yaxshi o'ynayverdi, o'yini chiqmayapti. Ozgina shu mayda-mayda travma bilan bo'lib. Kayfiyat zo'r bo'lsa hech qanaqa muammo yo'q, yutsa. Har o'yinga kelasiz. Endi harakat qilaman, lekin har o'yin kelib bo'lmaydi, mana bu asosiylariga kelishga harakat qilaman. Topni yerda ushlash yo'q-da. Yo'q. Real bo'lyapti-da, Real. Vertikalni futbol o'ynashyapti-da. Endi Realga qiyoslaganingiz yaxshi-ku. Ostri pasli yo'q. Ha. Oxirgacha shoshilmay olib borish yo'q. Stresski. Ahmad Hojiyev so'rashadi. Zabihullo foydaliroq. Bu yillar tajriba kerak. Azim pozitsiyasi yaxshi, yaxshi o'ynayaptimi, nima deysiz? Balki eski joyiga qaytarish kerakdir. Yaxshi o'ynayapti, endi qozonda bor masalliqdan o'rinda foydalanish kerak deb borish u hozircha bizda. Fizika? Ha, fizika ham tezlik, sostav nuqtai nazaridan. Abbos chaqirdi. Yaxshi, davay. Sharaf. O! Ivan. Yaqin burchiga. Qo'liga oladi-da bu kerakli paytda. Shunaqa o'tarlar kerak-da. Ezildan o'tgan edi, Toshkentga yurgan go'l. Ha, hammani aylantirib. Chapaqa yaxshi. Yo, o'zi o'yini ham chiqmadi. Ha. Ber. Yaxshi. Barro.
Ana endi o'zgarish. Bo'lib tushib ketmoqsiz-ku. Yo'qqa chiqardi-da. Portugaldan ko'proq standart qo'yibdi, nabog'ar. Shuni aytaman-da, standartdan foydalanish yo'q. Er. Ana davlida qilsa bo'ladi-yu. Bo'ladi, bo'ladi. Aytdim-ku, ikkinchi taymda ochiladi. Ah. Yur, kir. Kir. Штрафной кир. Вау. Офсайд. Хорош, хорош. Бер. Яхшы. Bu yerde bir iş gerekiyordu ha. Kuç boyunca, 5. cemaatı çempionatı. Ne bakar? Yakını da koramız. Ya hazır ki hala, terkibi. Şimdi mavuzum çok uçlu. Az yine hoş bir bayit yanmak. Aktivizli ya. İşlese bu olur. Muhlisleri çempion. Gol gereği değil mi bu naka muhlisleri? Oh! Az yine bir akvot kendi sizde. Bizga namoyish etmoqchi bo'lganlarimiz mana shular. Umid qilamiz, yoqdi. Vodiyga ko'p safar qilyapmiz, chunki vodiy bilmayman, barakali bo'lyapti. Nasib bo'lsa biz mana shu tog'lar osha poytaxtdan keyin Voha tomonga ham yuramiz. Vohada ham qilar ishlarimiz ko'p. Footweekda markaziy o'yin, uning atrofidagi holatlar, butun anturaj sizga imkon qadar taqdim etildi. Yaxshisi-yu, yomoni bilan. Salomat bo'ling. Keyingi manzillarda uchrashguncha.